Kuleba Rossiya ishini paysalga solayotgani aytildi. Kiyev xavfsizlik kafolatlari bo'yicha xalqaro shartnomani imzolash bo'yicha Istanbulda Ukraina delegatsiyasi tomonidan bildirilgan taklifga hozircha Rossiyadan rasmiy javob olmadi. Bu haqida Varshavadagi brifingda Tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleba ma'lum qildi deya xabar berdi Ukraina Forum. Istanbulda e'lon qilingan takliflarga hali to'liq javob olganimiz yo'q. Biz Rossiya rasmiylari jamoatchilikka bildirayotgan sharhlarni ko'ryapmiz. Lekin biz Rossiyadan to'liq rasmiy javob kutamiz degan Kuleba. Uning qo'shimcha qilishicha bu javobdan Rossiya ultimatumlari tilida gapirishda davom etadimi yoki nihoyat kun tartibini konstruktiv muhokama qilishga hamda o'zaro maqbul yechimlarni izlashga o'tadimi aniq bo'ladi. Shuning uchun biz bu javobni intiqlik bilan kutmoqdamiz deydi Ukraina diplomatiyasi rahbari.